Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahmallohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda ba'zi bir kichik xizmatlarni so'zlab o'tdik. Bemorga o'tkaziladigan bosh og'riganda boshni bog'lash, boshni qirish, ba'zi hidlanadigan mahsulotlarni qo'llash, bemorni yuvish kabilar. Bugun mavzuyimiz bemorni ziyorat qilish borasida bo'ladi. Bu mavzu nisbatan o'ziga xos ba'zi ixtilofli ko'ringan holatlarga duch kelishimiz mumkinligini aytib o'tish kerak va bunga hayrat qolmaslik va buning yechimini inshaalloh chiqaramiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan keltiriladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, kasal inson sog' insonni ziyorat qilishdan tiyilsin. Mana shu ibora kelmoqda. Buni agar ma'no jihatdan yoki boshqa lafzda aytadigan bo'lsak, kasal sog' odamga kasallikni yuqtirmasin degan ma'no kelib chiqadi. Ushbu lafzda o'zbek tilida ham manbalarda mana shu tarzda kelgan hadis. Ibn Abbosdan xabar beriladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam maxovlarga uzoq tikilmang deganlar. Bu ushbu hadis boshqa manbalarda ham Sunan ibn Mojada kelgan deb keladi. Undan oldingi aytilgan hadis esa Sahihul Buxoriy, Sahih Muslimlarda kelgan deyilgan. Sharh o'rnida shu yerda o'zida aytib o'tmoqdamizki, bu hadislar darhaqiqat manbalari boshqa kitoblarda ham kelgan. Yana Ibn Mojadan boshqa hadislar ham keladi. Bunda Imom Buxoriy rahimahullohning keltirgan hadislarda qo'shimcha borki, mahovdan sherdan qochganingdek qochgin degan qo'shimchasi ham bor. Jobir radhiyallohu anhu dan keltiriladi. Rasululloh alayhissalom mahov kasalliga chalingan bir kishining qo'lidan tutib, uni taom turgan idishga suqdilar va Allohga ishonib, unga tavakkul qilgan holda bismillahni aytib yegin dedilar. Ushbu hadis Sunan Tirmiziyda ham Ibn Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan ham keltiriladi. Ibn Mojadan keltiriladi deb Imom Suyuti ham keltirmoqdalar bu yerda. Uni boshqa manbalarda ham topdik. Darhaqiqat bu mana shu tarzda kelgan. Xuddi shunga o'xshagan hadis aytilgan. Sahih Muslimda Jobir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan shunday hadis keltiriladi. Saqif qavmidan kelgan elchilar orasida mahov kasalliga chalingan kishi bor edi. Rasululloh alayhissalom uning oldiga odam yuborib, qaytib ketaver, biz sen bilan bay'at qildik dedilar. Ushbu hadis Imom Muslim va Nasoiylardan kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kasal sog' odamga kasallikni yuqtirmasin, ya'ni uning oldiga bormasin degan iboralari aynan bemor kishi sog' kishiga bormasligi, ya'ni bemor kishi sog' kishini yoniga bormasin degan iboralari o'sha bemorning o'ziga tegishli emas, balki bu shuni anglatadiki, bu bemor bo'lgan, xastaligi bo'lgan, demak jonzoti bor bo'lgan kishiga nazarda tutilgan. Mana shu yerda balki tushunish qiyin bo'lgandir tinglovchilarimizga. Bu yerda Imom Suyuti rahimahulloh ushbu yuqoridagi hadisdagi kelgan iborani, ya'ni bemor kishi sog' odamni ziyorat qilmasin degan iborada bemor kishining o'zi emas, balki o'sha bemor
jonzoti bor bo'lgan kishi demoqdalar. Ya'ni aytaylik, moli bor, tuyasi bor, u kasal. O'sha kasal tuyaning xo'jayini, egasi demak, sog'lom kishining sog'lom tuyasi bor bo'lgan kishiga bormasin degan ma'noni aytmoqdalar. Ya'ni shunday buni izohlamoqdalar. Bunday kishi demak, agar mabodo boshqa kishini ziyorat qilsa, u kishining moli sog' bo'lsa va keyinchalik Allohning izni bilan u kasal bo'lib qolsa, o'sha mol shunda o'sha xo'jayini, molning xo'jayini o'ylashi mumkinki, bu aynan o'sha moli kasal bo'lgan kishining meni ziyorat qilganidan bo'ldi deb o'ylashi mumkin demoqdalar. Tushuntirilgan bo'lsa, shu bir kishi mana shunday gumonga bormasligi uchun bu narsa aytilgan deb Imom Suyuti bunga mana shunday demak tushuntirish bermoqdalar. Endi buni biz turli olimlar bu borada fikr mulohazalar yuritgan bo'lishi kerak. Buni biz 100% haq yoki nohaq deyishdan yiroqmiz. Bu bir mulohaza. Ya'ni buni Rasululloh alayhissalom bu yerda bemor kishini boshqa bir sog' odamni ziyorat qilmasin yoki aksinchasi, yo bo'lmasam o'sha yuqishi mumkin bo'lgan mana shu iboralar aslida bemor kishi haqida gap ketmoqda. Bu yerda uning moli haqida gap ketgani yo'q. Tuya haqidagi hadis esa bu alohida bir hadis. Uni demak, uni ham keltiramiz. Lekin bu yerda demak, garchi lafzda bemorning o'zi haqida gap ketayotgan bo'lsa-da, buni demak, ba'zi ulamolar mana shunday izohlashganki, moli deb. Lekin moli bo'lgan taqdirda ham bir mulohazaki, baribir demak, moldan molga ham kasallik yuqadi-ku degan o'rinli savol paydo bo'ladi. Lekin o'sha birinchi tuyaga qanday yuqdi degan boshqa bir hadisdagi ibora aynan o'sha yuqishning o'zi boshida Allohning izni bilan bo'lishi haqida ketmoqda. Mana shu joyi muhim bo'lgan nozik nuqtasi, ya'ni birinchi yuqish Allohning izni bilan bo'ladi. Aytaylik, ikkinchi, uchinchi yuqishlarchi degan savol bo'lsa, to'g'ri, u ham Allohning izni bilan bo'ladi, lekin bu yerda sabab lar dunyosiga olsak, yuquvchi bir omil bor. Infeksiya deylik, o'sha yuqumli bir kasallik yuqtiruvchi bir infeksiya, bu bir sababki bir insondan bir insonga, bir moldan ikkinchi molga yuqadi. Lekin bu ham Allohning izni bilan bo'ladi degan ma'noni keltirib o'tish kerak bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, yuqish yo'q, shumlanish ham yo'q dedilar. Muallif Imom Suyuti rahimahulloh bunday fikrlardan uzoq bo'lish kerak deb ushbu qismini yakunlaganlar. Yana mana shu fikrdan yuqish yo'q, shumlanish yo'q, shuni bilish kerak degan ma'noda aytib o'tganlar. Hali bunga yana izoh sharh beramiz inshaalloh. Buni qanday tushunish lozim? Bu hadislarni qanday jamlash kerak bo'ladi? Bu borada yana qo'shimcha ma'lumot beramiz inshaalloh. Shu yerda prokaza, rus tilida prokaza, o'zbek tilida mahov kasalligi haqida so'z ochganlar Imom Suyuti rahimahulloh. Mahov kasalligi bu qora safro yoki savdoning tana bo'ylab tarqalishi natijasida kelib chiqadi dedilar. U insonning mizojini, a'zolarining mizojini buzadi, uning shaklini butunlay buzib yuboradi dedilar. Mahov mana shu a'zolarni buzib batamom demak parchalab yuboradi. Ya'ni yemirilishga sabab bo'ladi. Endi bu to'g'ri, zamonaviy tibda ham mana shu ichki a'zolarda suyaklargacha bir modda almashinuvining buzilishi, yemirilish jarayonlari kechadi. Davomida aytadilarki, mahovni yana liontias deb ham aytishadi yoki sher kasalligi. Chunki odatda ko'proq aynan sherlar bu bilan
kasallanishadi. Yana boshqa sababki mana shu maxovga uchragan bemor insonning yuzi xuddi shirnikiga o'xshab qoladi deydilar. Boshqa manbalarda yana keltiriladiki, bu shir kasalligi deyilishiga boshqa uchinchi bir sabab bu shirning tashlanishi kabi bu xastalikning tez yuqishi uchun shunday deyilgan deyishadi. Bu narsa bir de kitobda keltirilmagan bo'lsa-da shuni qo'shimcha qildik. Tabiblar shunday hisoblashadiki, deydi muallif, ushbu maxov kasalligi bu infeksion yuqumli kasallik va nasliy kasallik deyishadi, deydi. Mana bunga izoh bersak, Imom Suyuti rahmahullohi aytmoqdalarki, tabiblar ham mana shuni fikrni aytishadiki, bu ushbu maxov kasalligi yuqumli kasallik va nasliy. Davomida aytadilarki, Rasululloh alayhissalom ushbu maxov kasalligi bilan demak, azob chekayotgan bemorga uzoq vaqt tikilmang, nazar solmang dedilar. Va bir kuni u zot mana shu maxov kasalligiga demak, jo'natdi insonni. Bu haqda oldin ham aytdik va uni yana qaytarib chaqirib oldilar. Ya'ni o'sha maxov kasali bo'lgan kishini kelishini istamadilar. Shuningdek, bir kuni u zot o'zlarining taomlarini maxov kasaliga chalingan bemor bilan birgalikda baham ko'rdilar. Boshqacha qilib aytganda, bir tarafdan u zot o'sha maxov bilan kasallangan bemor bilan uchrashishdan voz kechdilar. Bu narsa joiz ekanligini ko'rsatish uchun demoqdilar. Demak, Rasululloh alayhissalomning bu harakatlarini Imom Suyuti rahimahulloh shunday tushuntirmoqdalarki, bir vaqtning o'zida mana ular bilan ko'rishishni istamadilar. Yana boshqa holatda esa ular bilan birga o'tirdilar, taomlandilar. Bunda shunday narsa borki, unisi ham bunisi ham joiz. Bir tarafdan shuni ko'rsata oldilar. Bu narsa joizligini demoqdilar. Ya'ni u bilan uchrashmasdan uzoqlashish bu ham joiz. Va ular u bilan ovqatlanish ham joiz. Ovqatlangandan keyin Rasululloh alayhissalom bemor bo'lib qolishlari kerak edi, ammo bemor bo'lmadilar. Demak, Alloh istamasa bu kasallik yuqmas ekan. Va o'zlari bu narsadan demak uchrashni istamaganliklari baribir bu kasallikdan uzoqroq bo'lish, buning yuqish ehtimolligi borligini ham ko'rsatayotgan bo'lsa kerak. Vallohu alam deb men shu joyda izoh keltirmoqdaman. Mana shunday qilib tushunmoqimiz kerak deyman. Ibn Qutayba aytadilar, har kimki maxov bilan, ya'ni shu kasalligiga duch bo'lgan kishiga yaqinlashsa, u bemor bo'ladi. Bemor bo'lib qoladi, kasal bo'ladi, uning hididan, kasallikdan emas deydilar. Mana bu ham bir ajib bir eshitilganda ajib gapdek, ya'ni bu zot aytmoqdalarki, bu maxov bilan o'tirgan inson kasallikni yuqtiradi, aslida kasallikni yuqtirmaydi, balki uning hidini yuqtiradi yoki hidi orqali kasal bo'ladi demoqdalar. Bu yerdagi ma'no yana bir bor qaytaraman, kasallikka sabab bo'lgan narsa bu hid, kasallikning o'zi emas. Kasallanish uning hidi sababidan bo'ladi. Kasallikning o'zidan emas demoqdalar. Buni ham inshaalloh yana tushuntiramiz. Davomida Imom Suyuti rahimahulloh aytmoqdalarki, Oyisha radhiyallohu anhodan aytiladi kelganki, ular aytadilarki, ushbu fikr rad etilgan Rasululloh alayhissalomning yuqish yo'qdir degan so'zlari bilan deydilar. Shuningdek, u zotning mana shu maxov kasali bilan birga o'tirganliklari bilan, ya'ni agar birga o'tursa bu hid yuqish kerak edi-ku, demak bu narsa inkor etiladi. Rasululloh alayhissalom o'tirdilar va yuqish yo'q dedilar, mana shu bilan rad etiladi deb Oyisha onamizdan so'z keltirilmoqda. Ushbu ibora maxovdan qochinglar, o'sha hadis mana sherdan qochganday qochinglar degan so'zlarga kelsak, dedi muallif, bu demak buyruq odatda shuni ko'rsatadiki, bu kabi amalni qilish joizligini
Yani mana shunday qilib qochish joiz ekanligini ko'rsatadi dedi muallif. Har kimki mana shu maxov bilan kasallangan bemorning azoblanishini ko'rishga toqati bo'lmasa, u uzoqlashishi kerak undan. Mana bu yerda Imom Suyuti rahimahulloh mana shu qochishni boshqa bir talqin, boshqa bir izoh bilan aytmoqdilar. Buni qochishdan maqsad uni kasalligini yuqtirib olishdan qo'rqish emas, balki o'sha bemorning azoblanishini ko'rishni istamaslik. O'sha istamagani uchun undan uzoq bo'lish maqsad qo'yilgan, ma'no shunda demoqdilar. Vallohu alam. Va bu ularning bir mulohazalari, ularning fikrlari, boshqa fikrda bo'lgan ulamolar ham bo'lishi mumkin deymiz. Va aniqki yoki aqldanki aynan hid o'sha mahov kasalining hidi yuqishning sababchisi hisoblanadi deb yana davomida keltirmoqdilar. Buni bir sababi shu ekanligini va Allohdan o'zgada kuch quvvat yo'qdir deb ushbu mavzuni yakunlaganlar. Mana ko'rganimizdek, eshitganimizdek bu yerda mana shunaqa biroz go'yo ko'zga ixtilof bordek ko'rinsa-da, lekin bularni hammasini izohlab berish imkoniyati bor. Bu borada olimlar o'zlarini fikr mulohazalarini aytishgan. Demak, buni yechimi albatta bor. Rasululloh alayhissalom haq narsani so'zlaguvchi zotlar va buni yechimini ba'zi bir boshqa manbalardan qo'shimcha ma'lumot sifatida keltiramiz inshaalloh. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa bu Allohning inoyatidan deymiz. Keyingi darsimiz inshaalloh harom vositalarni qo'llash mavzusi bo'ladi. Alloh rozi bo'lsin. Mualliflardan, barcha xizmatdagilardan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.